İgilirken almışam birisi şince okşansın birisi şince okşansın Xətərlik bilen adem çayı sepişirken Assalamualaikum qېرىنداشلار, qanday bo'linglar, yaxshimi? Tan Saqliq kanalimga hoş geldinglar. Men Mehmetcan Qurbandan hammalarga o'tib salom. Oldi bilan shu YouTube'ni qo'llab-quvvatlab kelayotgan barliq qېرىنداشlarga rahmatimni bildirish bilan birga, yaqinda bir qancha qېرىنداشlar qachon video ishlaysiz deb so'z qoldiribdi WhatsApp'imda. Haqiqatan ham unum beribdi. Bizniki Uyg'urlar hali foydalanib o'tibdi deb shunda xo'sh bo'ldim. Men bu rastlansam bir haftada necha qatim ishlay deb o'yladim, ammo 10 kunda ish qilibdi bu qatim. Shunlashqa hozirdan foydalanib shu sizlarga ko'p rahmatimni bildiraman. Andan keyin bugungi leksiyam sal uzunroq bo'lishi mumkin. Tez o'tkazatmay to'liq ko'rishinglarni umid qilman. Nahayati foydali deb o'ylayman shunga. Anlashinglarni chin dilimda umid qilman. Bu bugun so'zlaydigan nuqtalar Xittay virosi bilen bizim öpkemizin münasebeti qandaq. Ondan keyin YÖTÜLISIZning vaqti qarab, yana atdigan tushdan keyin kech degandek kasallikka cho'ng jihatda diagnoz qo'yish usulü. Tükürüklüğün rəngigə qarab kasallik cho'ng jihatda diagnoz qo'yish usulü. Ondan keyin öpkeni qandaq qanchaqada nam saqlıq bo'ladi. Boluپمۇ qishni kunlari. Ondan keyin zıqqa nahayıti xətərlik hem de böyle bilimiz zıqqa nahayıti xətərlik bolup kiçik oğlan olup qalsa nahayıti diqqət qilishimiz gerek. 6. nokta bu nahayıti qiziqarlıq bolup öpkide ündürümü üstüp qilish, yani tuya nekine resmini ko'rsatib azroq tushundirish berma. 7. nokta bir qېrىندىشىمىزنىڭ shu o'pka to'g'risida qilgan təcirbesi. Ko'pincha öyle bilimiz daraxt bilen öpkenin şahçılarını oxuşdumuz. Şunlaşqa muş nöqtlarda sözləyib deb oyladım. Aldın qatim zukam toğrusida sözləyən çağda asas cəhətdə muş öpkeniki qurulması deganlarni sözlədim. Əgər qiziqadigan qېrىndاشlar olsa, men astiga chaplab qo'ymay ko'rib baxsanglar bo'ladi. Anandan keyin mushu bizningki mushu öpkemiz hozirgi Xittay virosi to'g'risida öpke bilen münasebetini bir tushundirib o'tsam, bunaqa desam hamda ko'p bo'lib ketishi mumkin so'zim. Ammo shu bizning qېrىنداشlarning ichidami, Uyg'urlarning ichidami shu Xittay virosi bilan yuqumlanib yaxshib qolgan qېrىنداشlar xil borga menga maslahat qilgan bo'ldi. Yevropada, Amerikada, hatto Kanadada sizlar anlagan bo'lishinglar mumkin. Shu Xittay virosi yangidan bayqalgan chaqda erkin Asiyaniki ziyaret qilgan qېrىنداشlarimizni. Şuna demekçi, şu öpkeden tutsa bolupmu, zukamның bir türüge qarab mağdu köpince alametleri, ama şu nefes kısılış bolsa derhal doktorxanaga berişinglarni tavsiya qilaman. Onun keyin agar ciddileşmey, en asaslı ciddileşken siri adamniki nevrolari qisilib teg'imdimi öpkeni siqidi. Şu ciddileşkendeki şu öpkeniki yo'llarini bo'lib muskullarni qisqandan keyin teg'imdim nafas qisiladi. Shunlashqa şu öpke shuna alamati, agar öpkedan boshqa alamatlar bo'lsa, uningga normalli ahvolda bir taraf qilsak bo'ladi. Ammo shu öpke to'g'risida shu öpkeniki shu nefes yollarida çoğu mesele ko'rilib qolsa derhal doktorxanaga berishinglarni tavsiya qilaman. Bir qېrىندىشimizniki albatta ismini demayman, menga telefon qilib necha oyning oldi yoz mazgili boshqa davlatda shu qېrىندىشim baq qo'yib ketibdi. U qېrىندىشimning menga telefonda deyishi, biz tanishimiz. Ballardan bo'libmi o'zining ansirganligini, o'zininki shu Xittay virosi bilan yuqumlanganligini dedi.
degandan keyin men o'zimni tutib olgan qandaq alomatlar bor nafsim qisilib desam yo'q dedi doktor nima dedi desam shu oksigen yeningni qo'ysan agar nafsim qisilsa darhol bizga telefon qilsan deb shunaqa dedi shunga hozir nafsim qisilmadi dedi shunga sen jiddiylashma hargiz jiddiylashgan sari kasalni o'zing ig'irlashtirib olsa bir haftadan keyin ko'rishlar cho'qim yaxshi bo'lib ketsam deganda bir haftadan keyin telefon qilibdi haqiqatan yaxshi bo'lib ketibdi demakchi yevropa taraflardan ko'p qarindoshlar shu xitoy virusi bilan yuqumlangan qarindoshlar borga shunlashqa pek jiddiylashmanglar demakchi eng asosli anandan keyin oldin qatimmo shu zukam to'g'risida so'zlagan chog'da men bak leksiya deb bir ismlarni sansi bilan bak chiqarib bersam ba'zi qarindoshlar deydi voy medikal shu meditsina o'rganadigan o'quvchilarga nisbatan so'zlaganda qilsiz deganlar dedi ba'zilar bak oddiy bo'lib qolibdi deganlar bo'ldi shunlashqa amal bor o'zimning o'ylig'ini bo'yicha ularnikini foydalanib gap so'zladim o'zimniki shu amaliy misollar orqali so'zlay deb o'yladim anandan keyin shu yo'talning vaqti boy deganda yo'talning vaqti qarab kasal cho'ng jihati diagnoz qo'yil bo'ldi deganda qandaq vaqtlarda yo'talganda qandaq kasaldan gumonlanamiz degan chog'da attiga o'rnidan turib yo'talsa bo'libmi attiga o'rnidan turib ba'zilar ko'p tomoq yeb oldi attigalik tomoq muhim normal yeyish kerak ammo attigan turgan chog'da ham yo'tiladigan qarindoshlar bor bu asosli bo'lgan ehtimolliklar nafas yo'l shoxchilarining kengayib ketishidan gumonlanish kerakka undan keyin oshqozon qizilyo'ng'ashniki men shu oshqozon so'zlagan chog'da qizilyo'ng'ash so'zlagan chog'da degandim oshqozondagi suyuqlikning ta'tir eqishi buni ham uyg'urchaga tarjim qilsak shundoq bo'ladi ammo xitoychada shu vishdo nishing falyo deymizmi hamda shunlashqa shu yolliqdan shu yutalni qistaydi nima uchun degan chog'da bu oshqozon bu suyuqlik ko'p bo'lgandan keyin o'pkimizga taqishib bo'lgandan keyin usti ko'tarilgandan keyin tabiiy holda yutal qistaydi undan keyin ya'ni vaqt jihati yetgan chog'da kechda yotgandan keyin ba'zi qarindoshlar yotgandan keyin yutal bo'lib qoladi ekan bunday vaqtida asosli ziqqa anandan keyin yurakda masala borligini ifodalaydi ekan undan keyin tuberkuloz mushlardan gumonlanishga bo'ladi anandan keyin hamda 3-nuqta shu tükürükniki rangiga qarab tükürükni shu yutal bu o'pkada sal zukam bo'lib qanchaqda birinchilab yutal undan keyin tükürük keladi har xil bo'ladi hamma bilamiz bular so'zimizmi shunlashqa shu tükürükning rangiga qarab cho'ng jihatda yana diagnoz qo'yib bo'ladi qandaq degan chog'da hamma bilamiz shu tükürükniki rangi sariq rangdan boshlab yeshil rangga qarab mangsa bu asosliqi nafas yo'li shoxchilariniki yollig'lanishi o'pka yollig'i anandan keyin boy degandek yana bir shu nafas yo'llarining kengayib ketish alomatlari anandan keyin yana birisi tükürükdə qon aralash tükürsə buningda o'pka raki tuberkulozlarga diagnoz qo'yilgan bo'ladi agar tükürükning rangi yo'q yoki bo'lsa sudak bo'lsa buni asosan azma boy degandek ziqqa undan keyin shu asan reaksiya beradigan kasallar uniki yana shu nafas yo'liniki shu nafas yo'li da başlanışdaki alametler yani zukamның başlanışı degandek mush masalalar ko'rildi anandan keyin shu 4-nuqta boy degan o'pkiniki namligini saqlash bo'libmi qish vaqtlarida qandaq namligini saqlaymiz degan chog'da uydagi namlikni saqlaydigan bir resim mani ko'rsanglar qizlar ba'zi qarindoshlarning bo'lishi mumkin uyda bo'libmi qishnikini öylerde parpek küçük öp kesse öpkün kurutadigan ishlar bo'ladi nima uchun degancha biz qalin kiyimiz sirtlarda qalin kiygan kim bilib bilmay ta'laymiz ta'rulan shu o'pka qurish qarab mangdi teri tashlaymiz degandek shular hammasi alomatlar shunlashqa namlikni saqlash kerak namlikni qanday saqlaymiz degan chog'da man ko'rsatgan bu shu $20 atrofida olgandim necha yil oldida
Muşini bu şu uxulğa vaqtida beşinglar qo'yib qo'ysanglar, mushu ma tüşügüdün şu suniki vori chiqib turdi. Avtomatik bu bexatar, avtomatik o'zi uchib qoladi. Suv tüygan chaqda. Demakchi mushu biz uxulğa vaqtida bütün a'zolarimiz asta harakati asta bo'lg'achqa immunot kuchimiz tushidi. Shunlashqa o'pkimizga burnimizdan bevosita kirib, o'pkimizni namdaydi. Şunlaşqa muşu asvabni qishni kunlari bo'libmi ap qo'yishinglarni tavsiya qilaman, muşu o'pkiga nisbatan. Undan keyin muşu zıqqa deb azman bak anglaymiz, hamda atrofimizda hali ko'p bor, cho'nglardan bor, kichiklardan bor, bo'libmi cho'nglarga immunot kuchimiz kuchlik, bir milaqib yengib ketamiz, ammo kichiklar bo'lsa xatarlik. Ama resimni ko'rsanglar, sol tarafdagisi normal, muşu o'pkiniki, yo'liniki resmi, ma sol tarafdagisi muşu zıqqı bo'lgan kiselniki muşundaq bo'ladi deganning tushundirishi. Shunlashqa mushningdimi mushu ko'k rangliklar mushu suyuqlik ajratib chiqarib, mushu zıqqı bo'lgan vaqtlarda asta-asta mushu nafas yo'llari qisildi. Qisilgandan keyin nahayat xəterlik. Andan keyin mush kichik bolalarniki bo'libmi resim qarasanglar, mush kichik bolalarning mush qismi, ya'ni mushu diafragma, bu meyde boşluğu bilen qo'saq boşluğununki o'ttirsa to'g'ri keladi. Bundaq tushib ketgan joyi-chu, mishada shundaq tiz harakat bo'ladi. Alqi mushlarniki zizqa ovoz chiqadi, kichik bolalarda ko'proq ko'riladi. Shunlashqa bu vaqtda darhol doktorxonaga apirishinglarni tavsiya qilaman. Bo'lib kichik bolalarning immunot kuchi ojiz. Shunlashqa mushu nuqtalarga diqqat qilsak demakchi, hamda bu o'pkida undirma usib qilish bu qiziqarli ahvol. Men bu resimni shu yapın vaqtimda saqlab olgandim. Nahayıti kulkulik desam bo'ldi, bir hisob xatarlik hisobga kirdi. Resimda oldin qattima tushuntirib bo'lgan, mushu dapas yo'limiz bilan qizlo'ngash ta'mingandan keyin mushu bir qapqan desak bo'ladi, hamda o'zim mundaq davoldim uni. O'pki taraf biz bir narsa yegandan keyin qizlo'ngashdan bevosita oshqozon tushdi. Agar biz ma'mullarning tajribasi beshinni o'tgan tomoq vaqtida bek kulib assak yoki jiqqa qilib qilsak yutilib ketamiz. Nima uchun? Shu qapqoq itilmay qoladi. Itilmay qolgandan keyin nas kerak, shu o'pki taraf kirib ketadi-da. O'pki taraf kirib ketgandan keyin yutilimiz. Şunun nisbeten biz inkas qaytırmız, bedenimiz, o'pkimiz inkas qaytırdı da. Şunlaşqa mushu bir kesel niki qiziqarli resmiga bu qaraganda mushu undirma mushu kichik urug' vaqtida desak bo'ladi. Kirib ketgandan keyin yutilib to'xtab qolibdi. To'xtab qolgandan keyin sizlar ko'rgandek bu o'pkining yo'llari ko'p bo'ladi. Ko'p bo'lgandan keyin ancha erangishmagan gap. Shunlashqa bu ma'lum mazgil o'tgandan keyin 2 sm mushu undirma o'sibdi. Bir rentgenga tatgandan keyin mushu dunyo xabarlari desak bo'ladi, bir hisobda buni. Mushundaq ahvollar bo'ladi ekan demakchi. Hamda shunga o'pkiniki yo'llari ko'p, daraxtsimon shaklda, daraxtning nimasiga deb o'xshatamiz. Resimni ko'rsanglar mushu daraxtning shoxlari bilan bizningki o'pkimizning shoxlari nahayat o'xshaydi. Shunlashqa hamda bir qېrىندىشىمىزنىڭ mush to'g'riliq qilgan tajribasini yaqindan anglab shundoq qo'shib ketdim. Nahayatda yaxshi isil yerlik usullar ekan dedim. Boshqa millatlarda qilganlar bor ekan, mana bunga o'xshash. Mushu daraxtniki dumbimizni qilib bo'libmi mushtaq turpasimi yoki asta urib qilgandan keyin shu qېrىندىشimiz mush yozni yoqda shundoq qilibdi. Qilgandan keyin shunchalik jinnik his qilibdi o'zini. Demakchi bu daraxtdan bizga kuch kelgan gap degan gap. Cho'qim bir ilmiy asosi bor buniki. Shunlashqa har qanday ishni sinab ko'rsak yomon yo'q. Shunga ko'pchilik sinab ko'rishni vaqti bor chog'ida mushu
o'pkimizni har xil usullar bilan asrab, qilsak o'pkining matripida shu o'pka oksigen yetkazgan yuragimiz bor, yurakni bu qatam so'zlayman deb o'ylayapman. Buni so'zlashdan burun yana ko'p planlarim bor. Shu burun to'g'risida bo'libmi, burun yollig'i va ko'pga mush to'g'risida so'zlab bersangiz bo'pti ekan deganlar bo'ldi. Qېrىنداشlarning taklif fikrlari ko'pdan ko'p rahmat. Men izlayapman. Asta-asta shu har xil a'zolarniki funksiyasi, aniki amaliy misollar. Men deydiganim asosli amaliy misollarni ko'proq so'zlashga tirishaman. Shunga sizlarning atrofinglardami o'zinglar ko'rgan, mana amaliy misollar bo'lsa, yerlik usullar bo'lsa, deb bersanglar, desanglar, men shu YouTube'da boshqa qېrىنداشlar deyish orqali boshqa qېrىنداشlarmi foydalansa yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Shunlashqamda bugungi bu o'pka to'g'riliq shunchalik so'zlar, undan keyin yana planlarim bor. Bir oldingi qatam shu YouTube başlagan chaqda shu Yapondan aka olgan bir DVD bor, ayni vaqtda o'quvchilarga qo'yib bergan. U bir DVD $40 atrofida 10 tal DVD haqiqatan amaliy misollar bilan tushundirgan kasalliklarni. Shunga shunimi planimda hamda shu TVga qo'yib qisqa muhim o'zim yaxshi degan yerlarini ko'pchilikka tarjim qilib, shuni ko'rsatib, tam shu bilimlardan huzurlansak deb o'yladim. Bugun shunchalik so'zlar davomli chiqib tursam bo'ldi-ku, bo'lmasa tamtirab qoldi-ku odam. Shunlashqa oxirida yana ko'pchilikka deydiganim, agar yaxshi ko'rsanglar, Alloh deganini besib qo'yinglar. Agar a'zo bo'lsanglar, men necha qatim dedim, buni davomli deyman. Ba'zi qېrىنداشlar haqiqatan hozir aldirash ko'radigan xabarlari ko'p. A'zo bo'ling degan qizil xatni besib qo'ysanglar, anandaki yanada bir qo'ng'iroq va qo'ng'iroqni besib qo'ysanglar, anandan keyin shu men yangi chiqargan videolarni davomli shu YouTube'ni ochgandan keyin sizlar ko'rilib turdi ekan. Shunlashqa qo'llab-quvvatlashingizni umid qilaman. Rahmat, hammanglarniki hozirgi vaqtda xayrli bo'lsin.